Voy opajonlar, ayni yozgi kunida nima kiyaman deb o'ylab yurgan opajonlarimiz uchun shunaqa qo'shatak bo'lgan asal штапель ko'ylaklarimiz keldi. Ushbu ko'ylaklarni kiyib ko'rmasanglar bo'lmaydi. Qaranglar, shunaqa asal расцветка larda antika ko'ylagimizni bitta ko'rmasanglar bo'lmaydi. Bitta o'zinglar bo'lasizlar, chunki bu fason hali hammada ham yo'q, opalar. Qo'llari спущенный, расцветка lar 25 xildan oshiq расцветка bor, opajonlar. Ko'ryapsizlar, арбузный, qizil, mana shunaqa hamma расцветка dan iborat. Mana bularni ham bitta ko'ringlar. Shunaqa необычный расцветка lardan kelib xarid qilsanglar bo'ladi. Narxi 200 ming so'm, размер 48 dan 54 gacha. Yana yaqinroqdan qolgan расцветка larimizni ko'rsatib o'taman, opalar. Fasoni bir xil, расцветка lar mana shunaqa расцветка lardan bemalol kelib tanlab, skrinshot qilib, доставка ham qildirsanglar bo'ladi. Tez kunda bundan ham zo'rlari keladi. Shoshilinglar, opalar, hammanglarni kutamiz.